Kimda bor haligacha ishlatilmagan diplom yoki kimidir byudjetiga bergandekmi diplom? Toki hayot senga atagan lavozimi bor yo'g'i kuryer bo'lsa-chi? Hech qachon ushalmaydigan orzuing xayoling darajada qolsa-chi? Bu paradoksni yengaman deb hayoting bilan kurashganing kurashgan, lekin shaxsiy hayot, shaxsiy prinsiplar san atrofingdagi muammolar bilan urushgan. Kurashgan erishadi deyishadi, lekin yutqizganlar ham to'ymas kurashga. Bosh olib ketgin kelsa-da, lekin nima qilasan sabring yetmasa hatto qor kurashga. Bu fakt. Psixolog emasman no, to'g'ri yashad emasman no, manam sanga o'xshab harom emasman no, go'x hayotga bas emasman. Mesopotamiya haqida nimani eslab qolardim shu bu TikTok. Kimdir kimgadir aytgan ekan, hayotni bilmaganlar hayotini kto. O'ylashim mumkin kim bu alamzada, notanish do'stlaru notanish tarzida ehtiyot bo'ladimi har bir frazada, yurdimi azada sektor gazada. Eski fantaziya terminator, balki konspirologiyada illuminator. Kim bugungi sun'iy intellektlar tabiiy intellektdan ancha murakkabdir. Bu anti-utopiya yoqmaydi hech qachon, oziyam ko'piyam, muzika bu ko'ngil uchun bo'lsa sheriyat, vaqt topish uchun qir teoriyaman. Ey, nima sani qutqarardi qurilishdagi ishdan tugamas qishdan? Yomg'irda kech qolganingda avtobusga tushunasan abadiy charchading ishdan. Bolalikdagi orzularing sani Santa Claus kabi tark etgan tushun. Man faqat bitta rasmda ko'rganman hech qachon paydo bo'lmaydigan baxt qushin. Nega bunaqa isterika kuplet? Voy be robot mas jonliman. Yangi yilni Rojdestvo uchun mas, yil yangilanganligi uchun nishonliman. Man oydagi kratermas, mamaga quloq sol. Man motivatormasman, hattoki shunchaki murojaat qilishsa ham nimagadir doim javob beraman rasman. Balkida shunchun ham do'stlarim ularni ismini bilasan, Dore mi fa Bene vidi vici, prosta kelding gording yutding qolganiga chao. Ertalab uyg'onganda nega eslomadim tushim davomini? Ey, nega bu olis xotiralar egallagan kunim davomini? Ey, Atlanta, Twin Towers edi bu shunchaki demo. Ey, tur, yashash uchun kurash, o'zingsan hayotingga kapitan Nemo. San, besh qatan umr bot tashkaliginchi qolasan agar o'yinni boshlamasang. Sotaroq aytganda san yutding agar kun kelib ko'zingni yoshlamasang. Rudi bu kimgadir nimadir qasdan u, lekin kimga nima tushunmasdan. Insonlar qurishgan imperiyasan ham faqat TikTok varoqlash uchunmasdan. Ko'zini och qara go'nka, hayoti yo'l bu metafora to'nka. Nafrat so'nsa ham, g'aflatga to'lsa ham, dushman baribir dushman ekan. Aytishardi noton do'stdan ko'ra bitta aqlli dushman yaxshida, lekin nega hech kim aytmagan ikkalasi ham bo'lmagani yaxshida. Man Nikola Teslaman davrimida xosa bo'lolmagan yoki o'lolmagan kvazimoda taqdirin takrorlashga botin olmagan. Axir man bo'laman kilometrlab yugurgan rekord uchun mas, iloji qolmagan bu hayot yo'lida psixikam singan, shuning uchun mo'jizaga qoyil qolmagan. Man olganman missiya zabari kodirovatsa koordinatsiya, nima rol o'ynar boylik, hurmat, mardlik, yolg'on yoki shunchaki narsa? Ayt, taqdirga yozilgan bitik o'qish uchunmi yoki yodda turish uchun? Har bir mo'jizani bor vazifasi ko'z ko'rish uchun, oyoq yurish uchun. Ey, manga ber feministkani cho'ntiraman, nima patriarxat, nima g'oya axlatani mani saqla. Axir rep qilib aytgani yetmaydi sarxat, hammamiz soxta deb ta'kidlashdan nega tinmasman, lekin jimmasman. Hatto sanga bugun berayotgan obrazim yaxshilab qara, bu o'zimmasman. O'ylashing mumkin kim bu alamzada, notanish do'stlaru notanish tarzida, lekin shu joygacha tinglashga ham negadir agressiya bilan arzidi. Ey, nimaga bu dardi borlarga dalda bo'larmish, yo'qsa yong'ir, yo'qsa yog'ar, nima sanga nima, shunchaki hozir kimgadir og'ir. Ey, falsafa ketsa-da yonga qarab, rep gapiradi jarayonga qarab. Kim gapiradi o'zi tiliga qarab, yana yiliga qarab, yoki puliga qarab, daromadiga qarab, yomadiga qarab, konsept saralab, yaralab, masxaralab, poralab, aldab, vaqt oralab. Короче, biz unaqa emasmiz. Ey, noma'lum bir muddatga ma'lum o'zga o'lkada yashab ko'rganlarga bo'lib, bezamin ishonmaysan menga shu haqda anglizki tekst yozib berganida bir kun Benjamin. Lekin uni senga o'qib berishim uchun kuch sarflashim kerakman. Tejamin, tashlo Benjamin, my friend, yo bezabit.